Buncha havo issiq, ha. Bu yil yoz judayam issiq bo'lsa kerakda. Bitta konditsioner olmasam bo'lmaydi. Nima qilsam, a? Boshlang'ich to'lovsiz muddatli to'lovga beradigan qayerdan do'kon topsam bo'ladi? Uf, telefonimni yo'qotishi jonimga tegdi. Kiyim olaymi, kiyinaymi, yangi telefon sotib olaymi, kontragimni to'laymi? Voy vo, shuncha o'ylovmi? Barcha muammolaringizni yechimi ideyada. Boshlang'ich to'lovga pulingiz yo'qmi? Muammo emas. Foizlarsiz olmoqchimisiz? Xo'p, bo'ladi. Sovg'asini ham qo'shib beraylikmi? Sovg'a sizdan aylansin. Bunaqasini aniq ko'rmagansiz. Barcha texnikalar muddatli to'lovga, boshlang'ich to'lovsiz va foizlarsiz. Eng asosiysi, bozor narxida. 32 talik Konon televizor 1 299 ming so'm. Cleo sovutgichi 2 799 ming so'mda. 6 kilogrammlik Loretto kir yuvish mashinasi 2 799 ming so'm. Samsung A16 2 399 ming so'm. Bunaqasi hali bo'lmagan. Eng asosiysi, barcha ranglari mavjud. 12 tali Arctic konditsioneri 4 490 ming so'mdan. Xuddi shu aytgan summalarimni 6 oyga foizlarsiz, boshlang'ich to'lovlarsiz bo'lib-bo'lib to'laysizlar. Eng asosiysi, bitta pasport va plastik karta kerak bo'ladi, xolos. Bu hali hammasi emas. Undan tashqari 1+1 aksiyasi ko'plab texnikalarga. Ferri gaz plitasini xarid qilasiz, sovg'asiga ventilyatorli вытяжка ni olib ketasiz. 436 litrli Loretto sovutgichini xarid qilasiz, sovg'asiga 12 talik inverter Stronic konditsionerini olib ketasiz. 12 talik Stronic konditsionerini xarid qilasiz, sovg'asiga 211 litrli Premier sovutgichi. Ideya do'konining Buxorodagi manzili Buxoro savdo majmuasining ro'parasida. Ideya do'konining Buxorodagi ikkinchi filiali Sharq Korzinkaning birinchi qavatida. Ideyada barchangizni kutib qolamiz. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun quyidagi telefon nomerlariga murojaat qiling. Salomat bo'linglar.